40 yaşıma mübarek olsun. Hatta anlamadılar mana bugün bende 40 yaş kirgen to'lgan kunimni o'tkazish oldi turibdi-manda. At degan saharda yo'ldishim bir tasdigimni ko'tarib lam to'yuqsizlam meni xizmat o'rnimda paydo bo'lib qoldi-da. Shuncha hayajonlanib ketdim, qo'shib o'tib ketdim. Shuning bilan güzel kunlarimni mushu mubina kiyimlarni kiyib o'tkazmasam bo'lmaydi-da. Mana güzel yasnab bo'lgandan keyin to'yuqsizlam men bir qo'ydi kelibdi. Mana qo'ydini olib chiqdim. Bu at deganda kim menga sovg'at avatgandi deb qarasam, mushu mubina kiyimlarni qurg'utisi güzel do'stim Kerem sovg'at avatibdi. Shunchalar qo'sh bo'ldi. Aytamiz sizmi? Oyjon. Yasatda chaz ekan. Bunday ochib sardan yazgi ekan. Mana ko'rsatdi. Слушай. Mümkün. Ay olmaz. Ay canım. Ona qizimning sovg'atlarini qabul qilib shunchalik xush bo'ldim. Faxrlandim, cho'ng bo'lganligini his qildim. Senfora kirim buyumlarning qurg'utisi, güzel lider do'stim Shernay yo'lishimda men bir yurishga aytibdi. Undan keyin bizning bu bergan do'stimizdan bir tasdiq shunday sovg'atlarni avatibdi. Shunday xush bo'ldim. Bu güzel günlerimni unutup almayı tabriklagan, ko'ngil sovg'alarni avatgan urug' tuqqan do'stlarimga ko'p rahmatimni bildirman. Ben mush turib o'ylab qoldim. Mush dunyoda tirishmay turiblar, haqsiz yashadigan narsa qancha yashdim. Yana bir yosh cho'ng bo'lganligimni suyundim. Texnik ta'liylik ekanligimni his qildim. Vaqt nim degan tez o'tgani bilib bilmaymish 40 yoshga kirib qolibdiman mana. Men bu go'zal yashimni xo'jalik bilan qarshi turmoqdaman. Men har bir yoshning o'zguchilik go'zallik tarafining borligiga cheksiz ishinaman. 40 yoshga kirib ketdim deb ko'nglimni hargiz yerim qilmayman. Bu keng tabiatning menga berganlariga cheksiz minnatdor bo'lib yashayman. Ham shunday yashab kelmoqdaman. Mush 40 yillik hayotimga nazar solsam, men shunchalik baxtli ekanman. Hayot menga men nimani orzu qilsam, nimani xohlasam shuni nasib qildi. To'limi talaylik, baxtli ekanligimni texmi his qildim. Rahmat hayot, menga bergan barliq minnatlaringga. Sana cheksiz tashakkurimni bildiraman.